Assalomu alaykum, hurmatli ustalar, biz kuzatib boruvchilar. Shu o'rinda ko'plarda qiziqqan savollarga javob berib ketaman. Xullas, bu devorimiz X слой vinsenga qilingan, tayyorlangan, charxlangan. Endi ustidan fakturasini berishni boshlaymiz. Qanday tayyorlanishini hozir ko'rsataman. Ikki xil колер uyda rangiga moslab o'sha vinsengani rangini tayyorlab olamiz. Yaqinroq kelganlar. Mana vinsenka, белый vinsenkamiz, чистовой imiz mana. Kodelga rang qo'shilgan orasida. Bunaqa ko'p ketmaydi. Mana shu yetadi, mana shu объем ga. Lekin 2 kvadratga yetadi bemalol. Yaxshilab aralashtirib olasizda. Mana devor rangiga moslab rang chiqarib oldim. Mana. Tayyorlab oldik. Bo'ldi. Buni qo'shimcha rang qilamiz mana. Ozroq solasizlar. Mana колер. Колер dan ham ozroq solasizlar. Xullas, mana shu ikkita tayyorlagan rangim 2 kvadrat, 3 kvadratga bemalol yetadi. Mana ikkinchi rangni tayyorlab oldim. Bitta rangdan zerikarli bo'lib qolmasligi uchun mana shu oddiy колер. Ko'p savollar bo'ladi, nimadan tayyorlanadi, qanday tayyorlanadi. Mana ikkovini ham tayyorlab oldim. Bismillah. Oqdan olamiz, mana oqdan oldim, mana. Bu rangni oldim, mana. Bu rangni, mana ikki xil rangni qo'yib oldim, aralashtirib. Mana. Yaxshilab aralashtirib oldim, mana. Sekin tortamiz, bismillah. Sekin tortib oldik, mana. Sekin yurgizib tortib oldik. Endi uni ustidan bosib tortamiz, mana. Yaqinroq olib ketma. Mana. Bosib tortyapman ustidan. Qattiqroq bosib tortyapmiz. Mana. Hammani videosiga olovcha tashlab yoqmoqchi bo'ladigan mana shu Nodir bo'ladi. Ahadov Nodir, taniydigan aka ukalar bo'lsa, bittadan olovcha tashlab o'zini yoqamiz. Nodir, qandaysan? Charchamayapsanmi? O'zimizga shogird qilib oldik bu bolani. Xudo xohlasa. Ha? Ustunaga bosadi. Qaysi ustaga videosiga like bosgan bo'lsa, qaysi usta tanisa, bittadan like bosib ketasizlar mana shu bolaga. Полировка larni ham qilib qo'ydik. Xudo xohlasa chiroyli chiqdi. Yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasizlar. Mana shu trafaret juda chiroyli chiqqanda, shunda hamma har kelganda tomosha qilaman shu trafaret. Yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasizlar akalar. Bu trafaretni ukam qilgan. Eng kichkinamiz bor. O'sha ukam chiqargan trafaret. Qanday qilib qilgan, nima qilgan? Lekin chiroyli qilib qilgan. Menga yoqdi. Yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasizlar. Ustakalar. Vinsenkani. Voy. Uyda rangi kasal.